Uyg'urlarga nisbatan zo'ravonligi uchun xalqaro tanqidlar va bosimlar ostida qolgan Xitoy maxsus qamoqxonalarda musulmonlar qolmaganini, barchasi ozod bo'lganini aytmoqda. Barcha talabalar bugunga kelib o'qishni bitirishdi. Hukumat yordami bilan ular endi ish joylariga ega bo'lishadi va baxtli hayot kechirishadi. Xitoy bu qamoqxonalarni ekstremizmga qarshi maxsus maktablar deb da'vo qilib keladi. Biz bu maktab qamoqxonalarda musulmonlarga qanday qilib shukronalik o'rgatilayotgani va kommunistlar partiyasiga sadoqat singdirilayotganiga guvoh bo'ldik. Ammo maktabdan tashqarida qo'riqchilar, tikan simlar va baland kuzatuv minoralari bularning bari majburiy ushlab turish ekanidan darak berardi. Information and access are so... Xitoyda ma'lumot olish juda cheklangan. Pekin bu jamloqlarni yopdik demoqda, ammo ayni da'voni tekshirish deyarli mumkin emas. Ayrim o'zgarishlar bo'lgan bo'lishi mumkin, ammo Uyg'urlar ustidan nazorat sistemasi bekor qilingani haqiqatdan uzoq qolaveradi. Davlat ommaviy axborot vositalari yangi korxonalarni ko'rsatmoqda. Ular shundoqqina jamloq, qamoqxonalar yonida joylashgan. Ishchilarga, xabarlarga ko'ra, juda oz oylik beriladi va tanlov yo'q. Jamloqlardan tashqaridagi hayot ham yaxshi emas. Shinjondagi qamoqxonalar shiddat bilan to'lib bormoqda. Xitoy bo'ylab hibsga olishlar sur'ati bir maromda bo'lsa, Shinjonda bu ko'rsatkich o'ta yuqorilab ketgan. Biz o'z xabarlarimizda Xitoy siyosatining insoniy jabrdiydalari haqida hikoya qilib kelamiz. Agar Shinjondagi qamoqxonalardan 100 minglab Uyg'urlar ozod etilgan bo'lsa, bunga dalili isbot qani?